pulum maskıldıgan bir tal seykaosu bilan mında oxşagan sey qorishni ögünüp elan. Tam tilingizni qag'dak ajoyib o'xshaydi ekan. Seykaosini tuxum bilan manga o'xshash qorib yeb yaqan. Tam tilingizni qag'dak ajoyib o'xshaydi ekan. Buni qanday qatdimki, qanamsiz birlikda ögünamdiq. En avval seykaosdan birini pakiz yub tayyorlab olgandan keyin buni 4 bo'lakka bo'lib olamiz. Bo'lsa ichidagi urug'ini shu videoda ko'rsatgandek kesib elvassanglar bo'ldi. Undan keyin buni nipzalat ishilib to'g'rab olamiz. So'ng piyoz, samsaq, zanjibilni ushoq to'g'rab olamiz. Qizirib pishgan pomidordan birini sal cho'ngroq qilib to'g'rab olamiz. Mo'rini oldin ala suvchilab yumishtirib olamiz. Undan keyin 4 tal tuxumni chiqib tekshi aralashtirib olamiz. İzdigan topamay qolmaslik uchun yurak berib saqlab olamiz. Qazon qaynagandan keyin azroq tuz, suv may berib, boshda mo'rini silib 2 minut atrofida pishirib olgandan keyin seykaosini silib pek uzun turg'izib o'tmaymiz. 1 minut atrofida silib lam suzib elib olsak bo'ldi. Qazon azroq may qo'yib olamiz. Mening ishlatganim yanıla atbuloq 1-darajalik zig'irmayi. Atbuloq maylari yerlik usulda tabiiy siqib chiqarilgan, oziqliqni saqlab qilingan sog'lom may. Ta'mim shunchalik payzam tetimliq. Bakrak qizg'an mayga tuxumni salsaq mushundoq ko'p pishib shunda payz pishidi. Endi buni necha bilakka bo'lib suzib elib olamiz. Qozonning tiyida qolgan mayga so'ng piyoz, samsaq, zanjivil silib qo'raymiz. Undan keyin pomidorni silib, pomidor ezilgich qo'rib olgandan keyin seykaosi mo'rlarni silib qo'raymiz. Tam xurishlardan azroq jangyo, yarim qo'shiqdan azroq shakar, tuz, yoqtirsanglar azroq vijin sevitib tuxumni silib qo'raymiz. Bularni yaxshi bir qo'rib etgandan keyin azroq kraxmal suyi yerim piyola tarafida qo'yib etib qo'raydigan bo'lsak, shirinlik ajoyib o'xshaydi jumu. Qaranglar o'xshab ketganiga. Endi buni cho'nroq taqsiga elib, mifan bilan yesangiz bo'ldi, non bilan yesangiz bo'ldi, ajoyib o'xshaydi jumu. O'rganib oldingizmi? Qinamsiz mitib sinab